Alloh taolo aytadi: Allohga va payg'ambarga iymon keltirgan, uning shariatiga amal qilgan kishilar dar haqiqat najot topdilar. Ularning sifatlaridan ba'zilari quyidagilardir. Ular namozlarda xushu bilan turadilar. Qalblari namozga forig' bo'lib, a'zoi badanlari sokin turadi. Xushu huzu qalbning hokisorlik va sukunat bilan Allohga yuzlanishi, Allohga berilib boshqa fikrlardan xoli bo'lishidir. U namozning ruhi va mag'zi hisoblanadi. Ajr xushu huzuga qarab beriladi. Ibn Abbos roziyallohu anhu aytadi: Namozingdan faqat diqqat qaratganingina senga tegishli. Xushu huzu fiqh olimlarining fikriga ko'ra sunnati muakkadadir. Imom Navaviy rahimahulloh aytadi: Olimlar namozdagi xushu huzu chalg'ituvchi narsalardan ko'zni tiyish mustahabligi va namozda u yoq bu yoqqa alanglash makruhligiga ijmo qilishgan. Xayol surish, fikr chalg'ishi, vasvasa xushu huzuga zid. Namozni buzmaydi, lekin ajrni kamaytiradi. Namozxon qanday buyuk zotni huzurida turganini unutmasligi. Uning huzurida itoatkorlik, hokisorlik, kamtarlik bilan turishi lozim. Quyidagi ishlar namozda xayolni jamlashga yordam beradi. Namozga azon aytilmasdan tayyorgarlik ko'rish, namozni kutib o'tirishga odatlanish, Allohning huzurida turganini his qilish, o'limni va Alloh bilan uchrashishni eslash. Rasululloh aytadilar: Har bir namozni so'nggi namozdek o'qiyin. Yonidagi chalg'ituvchi narsalarni olib qo'yish, namozda sajda o'rniga qarab turish, yon atrofga alanglab xayolni chalg'itmaslik, oldiga biror to'siq qo'yib va unga yaqinroq turib o'qish. Rasululloh aytadilar: Biringiz namoz o'qisa, oldiga to'siq qo'yib o'qsin va unga yaqinroq tursin. Shayton namozini bo'lib qo'ymasin. Qur'onni tajvid bilan chiroyli ovozda o'qish va ma'nolarini tadabbur, tafakkur qilish. Rasululloh aytadilar: Qaysi bir musulmon kishiga farz namoz vaqti kelsa-yu, uning tahoratini, xushu va rukusini yaxshilab ado etsa, o'zidan oldingi gunohlarga kafforat bo'ladi. Modomiki gunohi kabira qilmagan bo'lsa, bu har doim shundaydir.